Xayr, uzoq yillar kutgan mehmonim. Salkam 30 yilga kechikkan tuyg'u. Xuddi vujudimdan ketmoqda jonim, shunchalar chiroyli bo'larmi qayg'u. Balki mezboningdan to'lmadi ko'ngling, yoki ko'rmadingmi kulban munosib. Yurakdan bir tishlab qaytarib berding, qalbingni to'riga qo'y deding. Qancha parvonalar bo'ldim qoshingda, hatto o'tqazgani topa olmay joy. Quyoshdek nur sochdim kunduz boshingda, tunlari termuldim go'yo to'lin oy. Bahor gullarining yoz poyiga dedim, sen uchun yulduzlar terdim fazoda. Men seni Tangridan so'ragan edim, men seni tilangan edim Xudodan. Arilar bol tashib turdi so'zimga, rayhonlar iforin berdi omonat. O'xshamay qolgandim mutlaq o'zimga, sen tashrif buyurgan eding muhabbat. Nimalar qilmadim ko'ngling olarga. Bo'lsa shuncha bo'lar mehmonga izzat, sen xohish topmading, afsus qolarga, sen istak topmading qolarga faqat. Endi ketmoqdasan bamayni xotir. Sen haqsan, mehmonmi ketmoqligi shart. Mendanmi, yo'q mendan olma xavotir, ajib hislar uchun senga ko'p rahmat. Nega ketayapsan o'zi bilmasam. Tugatib sehrli sevgi saylini, maylimi sen bilan vidolashmasam, yana ko'rishguncha desam mayli.